Ya, man Mayli, do'stim. Okey. Kelinglar. To'xta, Mayli. ma. Bo'pti. Yoshimni hurmat qil хотя бы. Qildim, qildim. Mana buni bitta ko'rmasanglar bo'lmaydi. Voy, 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 voy. Voy, mani gali, mani gali, mani gali. Bekorga Liverpool formasini kiymaganman, amaldagi Angliya chempioni. Oshiraylik. Rostdan chiroyli. Mana endi kattaligini. Manisi ko'rsat hozir. Voy, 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 voy. Bitta ko'rish buyog'ini. 15 marta kimda bor? Real Madridda. 5 marta Barsada. To'ppa to'g'ri. И bu yog'iga hamma yillarni ham yozib chiqqan bu yerda. Mana bu yerda ham kimlar olganini, yillarni yozib chiqilgan. Bular hali hammasi emas. Aynan shu kuboklar uchun bitta layk bosib qo'yib turasizlar. Biz sizlarga to'liq обзор ni qilib beramiz. Juda ham katta assortiment kelgan. Juda ham katta assortimentda bunaqa kubok hali bizning do'konga kelmagan edi. Angliya Premyer Ligasining kubogini yana ikki xil razmeri, suvenir uchun kichkinalari ham kelgan. Bular yengilroq variantlari. Mana kichkinasi. Eng kichkinasi ham bor. Mana bu yoqda Jahon chempionatining kubogi, oltin to'p, oltin бутсы, oltin ворота. Mana bu yerda assortimentga ham o'zinglar bitta baho beringlar. Liga chempionati mana bu shiringina ofis stollarga qo'yib qo'yadigan varianti kelib qoldi-yu. Ukam, og'irgina, qarangin, og'irgina. Mana bu kubok ham, bilasan, bir marta, oxirgi marta Son Xo'yminni boshiga tegdi. Esingdami? Chiroyli, chiroyli. Mana bu sanga. Mana AFKning kubogi, Jahon chempionati yaqin, xudo xolasa. Aynan mana tagini ko'ringlar, Argentina deb yozilgan. Shu joyini O'zbekistonga olib qo'yganmiz. Yozib qo'yaylik O'zbekistonda. Inshaalloh. Zo'ra, chiroyli, ofislarni bezatadi-yu. Qanaqa chempionat o'tkazsanglar, bemalol bersanglar bo'ladi. FIFA World Cup. Realda nechta bor? Ikkitami, uchtami? Nechta bor Realda? Yozib qo'yinglar. Bu ham chiroyli, uncha-muncha joyda ko'rmaydigan kuboglardan bittasi. Jahon chempionati kubogini kichkina variantda. Buni eng kichkinasi ham bor u variantda. Tepada ko'rayotgan bo'lsanglar, ofisni stollarga zo'r bo'ladi. Oltin kopto. Bu ham chiroyli. Mana buni qaranglar. UEFA Yevropa futbol. Orqasida bunga ham yozilgan aka. Mana Yozilgan? kim nechinchi yil olgan? Italiya, Ispaniya, Hammasi voy. yozilgan ekan. Kimga kerak bo'lsa, bemalol kelaveringlar. Mana kubokka dodalari. Aynan mana shu kubok menga yoqqan edi. Buni o'zim zakaz qildim. AFK kubogi. Bu ham необычный, eksponatchilarga zo'r kubok. Ikki xil Liga razmer chempionati kelgan. Yana bitta razmeri ham bor ekan. Kimga endi shunaqa katta assortimentda kubokka oxirgilari yo'q variantlari kerak bo'lsa, Elit Sportda sizlarni kutamiz. A bu yoqdan boshqa sportlarga, shaxmat, kickbokslarga ham 1, 2, 3 kuboklar kelgan. Bitta layk qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat!